Keyin tushum qolmabdi, tushingizni berib turing. Voy, Dilnozaxon, bitta oilamiz-ku, so'rab o'tirasizmi? Keling. Keyin adresingizni berib turing. Haligi, Dilnozaxon, O, nima sepishni bilasiz? Bu o'zim ham sepmoqchi edim kechqurun. Anaqa Qalpog'imga ham seping. qimmatroq edi. 500 dollarga olgandim. Akam olib beraveradilar, qolmabdi-yu o'zi. Voy, man ham kechqurun sepmoqchi edim, ozgina qoldirmabsiz-da. Voy, keyin жалко mi? Akam olib berib yurgan bo'lsalar, o'zingiz olmayapsiz-ku. E? Keyin, voy, keyin ne xayol surib qoldingiz? Anaqa, Dilnozaxon, o'zingiz ham oling, bitta oilamiz-ku, man ham siz narsalaringizdan ishlatarmidim. Qimmatda, sizniki turganda nima qilaman sotib olib? Qani, bu yoqqa yuringchi siz. Qayerga, Oz keyin? ko'rasiz. Voy, keyin qayerga olib keldingiz mani? Bu M Kosmetik do'koni. Doimiy mijozlar uchun har oyi 15 sanasida oila kuni bo'ladi va hamma tovarlarga 15% скидка ga ega bo'lasiz. Yo'q, e. Ha, yo'q emas. Oldimga tushing. Voy, mana, Dilnozaxon, hamma tovarlarga 15% скидка olib oling. Nima kerak sizga? Voy, keyin bu tovarlar скидка da ekan, bularga ham скидка bo'ladimi? Ha, aytgancha, sodiqlik kartangiz bo'lsa, mana bu скидка dagi tovarlarga yana плюс 15% скидка da olib olasiz. O'rgili. Voy, Dilnozaxon, muncha peshanangiz yarqiragan bo'lmasa, ya bugun как раз 15 число olib oling. A menda sodiqlik kartasi yo'q, keyin. Voy, ничего страшного. Ilovani скачать qilasiz, registratsiyadan shunda o'tasiz, bo'ldi. Хорошо. Shu qiz erga tegmadi, man qutulmadim. Тоже мне. Voy, Dilnozaxon, shoshmang. Voy, Dilnozaxon, M Kosmetikda parfyumdan tashqari mana sarpalarga ham zo'r zo'r сковородка lar bor. Ertaga bolali bo'lsangiz, anta pamperslar ham bor. Faqat erga tegish kerak deb. Bir ursang deb tezroq qutulsin. Спасибо, Dilnozaxon. Ha, keyin. To'lab yuboring. A man bu yangilikni endi bilgan bo'lsam, pulim uyda-ku. Siz to'la qoling. Bir oilamiz-ku. Bir oila degan tilim qursin. Ushang, telefoningizni bu yoqqa bering, to'lang. Nima qilyapsan telefonimda? Ushang, mana M Kosmetikda Instagram sahifasiga mana bugundan obuna bo'ldingiz. Endi hamma aksiya, yangiliklarni siz birinchilardan bo'lib bilasiz. Sodiqlik kartasini ham ochib qo'ydim, bilsangiz bilarsiz. Uncha zo'r, rahmat. Тоже мне. Shu erga tegmadi, man qutulmadim. Спасибо.